Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz Samarqand shahrida mana shunday zotdor echkilarni ko'rsatib o'tyapmiz. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. Registon maydoniga yaqin. Kimda mana shunday zotdor echkilar kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling. Samarqand shahrida mana shunday zotdor echkilarni, sutli echkilar kerak bo'lsa topib beramiz. Bizda hozir sotiladigan echkilarimiz bitta takachamiz bor. Mana shu echkini bolasi, shu echkini takachani sotamiz. Aziz do'stlar, mana hozir mana bu yerda takachamiz o'tiribdi. Hozir ichkaridan kirib ko'rsatamiz. Mana aziz do'stlar, mana shu takachamiz sotiladi. Boya aytib o'tganimizdek, mana onasi, mana takacha, mana shu echkini bolasi mana ichkarida yotibdi. O'sha echkini bolasi sotiladi. Narxi $100. Parodasi Zanin paroda, toza parodadan. Kimga kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qiling. Mana shunday takachamiz sotiladi. Bularning ichida faqat takacha sotiladi. Ko'pchilik bizga murojaat qilyaptiki, sutlisi ham bor ekan, o'shani aytganmisiz deb. Biz faqat takachani sotuvga qo'yganmiz mana. Mana shu takacha sotiladi. Toza paroda echkilarimiz bor bizda, faqat tozasidan boqamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Bunisi sutli echki, narigisi mana bo'g'oz echki. Mana takachamiz sotiladi. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarida ijtimoiy tarmoq Telegram, WhatsApp bor.